Assalomu alaykum. Sizlar bilan bugun moleküler fizika va termodinamika, moleküler kinetik nazariya asoslari 41-paragraf Usmonov kitobining misol va masallarini ishlashga kirishamiz. Ushbu mavzuda bizga kerak bo'ladigan formulalar va qoidalar bilan bir qator tanishib o'tamiz. Birinchi qoidamiz bu Avogadro sonini son qiymati nechiga teng? Shu haqda gaplashib o'tamiz. Masala ishlash uchun Avogadro sonini yaxlitlab taxriban 6 10 üstü 23 va birligi sifatida 1 taqsim mol. Yo bo'lmasam molning minus birinchisini olamiz. Hozir bizlar masala ishlash darsini ko'ryapmiz. Nazariya darslari, qoida darslari esa bundan oldingi videolarda aytib o'tilgan. Ikkinchisi modda miqdori. Modda miqdori nu harfi bilan belgilanadi. Buni modda miqdorini topish formulasi m taqsim mu degan formulasi ham bor yoki nu barobar n taqsim n Avogadro. Yana shu narsani aytib o'tmoqchiman. Bu yerda m nima, mu nima, n nima, n Avogadro nima, bular haqida gaplashamiz. M bu yerda bizlarga moddaning massasini beradi. Hozir masala ishlashda yana siz nima ekanligini bilib olasiz. Demak mu nima? Bu mu'ni masallarda katta m0 bilan ham belgilab ketadi. Ushbu malyar massa deb yuritiladi. Malyar massa. Xo'p, n esa bu yerda molekulalar soni yoki atomlar soni ham bo'lishi mumkin. Molekulalar soni deylik. Avogadro sonini esa yuqorida aytib o'tdim son qiymat nimaga teng ekanligini. Avogadro gadro soni. Xo'p, endi bir qator takrorlash bo'lyapti hozir bizlarga. Bularni hosil qilish va nazariy qismlari haqida gaplashganmiz va ikkalasini bu ham mu, bu ham mu, ikkalasini tenglashtirib yuborsak m taqsim mu teng n taqsim n Avogadro degan bir ajoyib formula bizlarga hosil bo'ladi. Mana bu miyuni joyiga bizlar katta m0 ni ham qo'yishimiz mumkin. Ikkalasi bir xil narsa. Miyu bu m0 degani. Masallarda m0 bo'lib qilib beradi-da ko'p masallarda. Endi bizlar yaqqol tushunishimiz uchun hamma joyda m bo'lib ketmasligi uchun miyu deb belgilab olyapmiz. Endi bizlar birligi haqida gaplashamiz. Niyuni birligi bu mol. Birligi. Va u skalar kattalik. Xo'p, mol bo'lgandan keyin miyuni birligi esa yoki katta m0 ni birligi deydigan bo'lsak, bu kilogram taqsim mol bo'ladi. Nimaga? Chunki mana proporsiya qilib joyini o'zgartirsangiz, m0 voy barobar m taqsim nu hosil bo'ladi. M massani birligi kilogram, modda miqdorini birligi esa mol. Shundan kilogram taqsim mol hosil bo'lib qolyapti. Xo'sh, endi Avogadroni birligi nima bo'ladi? Avogadro birligi mana bu 1 taqsim mol deganini 1 taqsim mol. 0 emas, mol. Bu mana bu formuladan joyini almashtirish orqali proporsiya orqali birligini hosil qilsak bo'ladi. N Avogadro barobar n taqsim nu. Bu molekulalar soni birorta sonni sanasangiz, masalan qo'y qo'zilarni sanaysizmi, nimani sanasangiz ham unda birlik bo'lmaydi. Modda miqdorining birligi esa mol. Shunda 1 taqsim mol degan birligi hosil bo'ladi. Va bizga massani topish formulasi zichlik va hajm orqali topish m teng rv formula kerak bo'ladi. R bu yerda zichlik. Zichlik. V esa bu yerda hajm. Hajm. Yana bir nazariy qism. Biz bu yerda zichlikni birligini topishni bilamiz. Og'irlik o'lchov birligi kilogram tenglik r ko'paytirilgan hajm o'lchov birligi metr kub. Bular haqida gaplashganmiz. Metr kub bu yerga bo'lishib o'tsa r zichlikni birligi kilogram taqsim metr kub hosil bo'lib qoladi. Endi bizlar yana keyingi misollar ishlashda bir qancha formulalar bilan ham yana batafsil gaplashib o'tamiz. Hozir bizga yana kerakli bo'ladigan tushunchalardan biri konsentratsiya. Bu kichik n bilan belgilaysiz. Bu konsentratsiya.
Xo'p, nazariy qismda bizlar o'rganganmiz nima ekanligini, qoidalarini aytib o'tganman. Konsentratsiyani topish bu hajm birligiga to'g'ri keluvchi molekulalar soni deb gaplashganmiz. Shunda konsentratsiyani birligi bu yerda molekulalar sonini birligi yo'q, bir taqsim hajmni birligi metr kub yoki metrning minus uchinchisi desak bo'ladi. Hozircha mana shu, endi misollarga to'xtalamiz. Men misollarni hozir ekranga chiqaraman. Mana ben misollarni chiqardim. Endi bu misollarni birma-bir ishlashga kirishamiz. Hozir yuqorida takrorlab o'tgan nazariy formulalar yordamida. Xo'p, bizga molekulalar sonini beryapti. Molekulalar soni n harfi bilan belgilagan edik. U 36 10 üstü 24 ta molekula borligini aytilyapti. Bizlarga modda miqdorini toping deyapti. Nyuni topishimiz talab qilinmoqda. Hozir. Nyuni topish uchun bizlar hozir ingichkaroq qilib yozay shuni. Xo'sh. Bizga molekulalar soni n teng 36 10 üstü 24 taligi aytilmoqda. Bizlarga modda miqdori nyu so'ralyapti. N Avogadro soni berilyapti. 6 10 üstü 23 ta. Bo'ldi, buni topish uchun nyu barobar n taqsim n Avogadro formulasiga qo'yib hisoblashimiz kerak. N ni joyiga 36 10 üstü 24, n Avogadro sonini joyiga 6 10 üstü 23. Buni matematikadan hisob kitobini bilasiz. 6 10 üstü 1 bo'lib qoladi yoki 60. 60 degan javob B variantimizda ko'rsatilgan. Mana bu B variant 3 qolibdi, 60. Xo'p, keyingisi molekulalar soni yana xuddi shunday savol, bu sizga mustaqil qoldiriladi. Uchinchisiga o'tamiz. Bu mustaqil. O'xshashlari xuddi shunaqalarini tashlab o'tamiz. Endi bizlarga mana bu miqdori 8 mol bo'lgan modda deyapti. Miqdori bu yerda mol birligidan bilib qolsak ham bo'ladi yoki miqdori modda. Modda miqdori so'zlarini so'z o'yini bo'lib ikkalasini ikki joyga beryapti. Modda miqdori demayapti-da, miqdori 8 bo'lgan modda deyapti. Ya'ni modda miqdori haqida gap boryapti. Nyu 8 ga teng ekan, 8 mol. Xo'p, endi qancha molekula bor deb molekulalar sonini so'rayapti. Avogadro sonini beryapti. 6 10 üstü 23 1 taqsim mol. Shunda bizlar nyu barobar n taqsim n Avogadro boyagi formulamizdan nyu ni joyiga 8 qo'yamiz, teng n taqsim n Avogadro joyiga 6 10 üstü 23 qo'yamiz va proporsiya qilib ko'paytirib yuboramiz. Proporsiya qilib yuborib, matematikadan xabaringiz bor. Buni ishlaydigan bo'lsangiz, n teng 8 bilan 6 ko'payadidagi 48 10 üstü 23 ta. 48 10 üstü 23 ta. Ushbu javob A variantimizda berilgan. Keyingisi bizlarga mana 4-inchisida aytyapti. Modda miqdori teng va massalari orasida modda miqdori teng deyapti. Ya'ni nyu 1 4-inchisi teng nyu 2 teng nyu 3 deyapti-da. Teng va massalari orasida deyap, moddaning massalari orasida m1 katta ekan, m2 dan u ham katta ekan, m3 dan o'rinli bo'lsa, shu moddaning molar massalarini taqqoslang, miyulani taqqoslang deyapti. Bizlar yuqorida miyuni topishni o'rgangan edik. Bu m taqsim nyu edi. Bu yerdan mana bu maxrajlari tengligi haqida gap ketyapti va sur'atlari kattasi katta hisoblanadi. Bu yerdan bizlar miyu 1 katta miyu 2 katta miyu 3 men sizga aytgan edim, katta m harfi bilan ham berishi mumkin, miyu teng m nolovoy degan edim masallarda. Bu yerda hozir new miyu emas, m 1 katta m 2 katta m 3 katta m harfi bilan beryapti bizlarga. Demak ushbu m 1 katta m 2 katta m 3 A variantda ko'rsatilgan. Keyingi 5-chi savolda ishlaymiz. Men mana buni o'chiraman. 5-chi savolimizda nima deyilyapti? 5-chi savolda 16 gram kislorodning moddasining miqdorini aniqlang deyapti. Bizlarga m berilyapti. 16 gram degan uchun buni kilogramga o'tkazib oling. Uning uchun 10 üstü minus 3 bo'ladi. Buni nazariy darslarda ko'rib chiqqanmiz. 16 10 üstü minus 3 kilogram. Miyu esa 32 10 üstü minus 3 kilogram taqsim mol deyilyapti. Bundan biz mana katta m ni joyiga miyu deb ketsak bo'ladi-da. Nazariy darslarda ko'rganmiz. Nyu ni toping deyapti. Nyu ni topish uchun bu juda ham oson. Nyu barobar m taqsim miyu.
m ni joyiga 16 10 üstü minus 3 ni qo'yamiz. Mu ni joyiga 32 10 üstü minus 3 ni qo'yamiz. Shunda 10 üstü minus 3 lagi ruxsatni bersak 16 bilan 32 qisqarsa 1 taqsim 2 yoki buni 0,5 mol desak bo'ladi. Voy, chiqib ketdik. Mana. Mol bo'lyapti. Demak, bizni javobimiz A variantda ko'rsatilgan. A variant. Keyingisi ushbu kislorod massasini aniqlang deb bizlarga 6 savolda kislorodni massasini topishimiz talab qilyapti. Niuni beryapti bizlarga 450 molga teng ekan. 450 mol. Kislorodni massasini aniqlang deyapti. Kislorodni formulasi O2 kislorod. Bu yerda kislorodni O2 bo'lgani uchun bitta O'imiz 16, ikkitasi bo'lgani uchun mu kelib chiqadi. Katta ham, ya'ni molar massa 32 10 üstü minus 3 kilogram taqsim mol olsak bo'ladi. Bularni bizlar nazariy darslarda gaplashganmiz. Bularni esga olyapmiz xolos. Bizlardan massasini aniqlang, m ni toping deyapti. M ni topish uchun mana bu formula. Nu barobar m taqsim mu. Xo'p, nu ni joyiga 450 qo'yamiz. M taqsim mu ni joyiga 32 10 üstü minus 3 ni qo'yamiz va proporsiya qilib yuborsak, massasini aniqlash uchun m teng 450 ni 32 10 üstü minus 3 ga ko'paytirishimiz kerak ekan. Xo'p, buni natijasi bizlarga m teng 14400 chiqar ekan. 14400 ko'paytiradigan bo'lsak va 10 üstü minus 3 bo'lyapti. 10 üstü minus 3 virgulni 3 ta raqam siljitadigan bo'lsa 1 2 3 ta raqam siljitsa shunda 14,4 kilogram kelib chiqadi. Ushbu javobimiz 14,4 kilogram. Bu 6-chi masalada E variant bo'lar ekan. Modda miqdorining birligini toping. Modda miqdori bizlarga nu ni birligini so'rayapti. Nimaga teng deb buni boyna yuqorida ham takrorlab o'tdik va nazariy darslarimizda ham gaplashganmiz. Molga teng. Modda miqdori teng bo'lgan qalay, qurg'oshin jismlarning massalari va hajmlarini taqqoslang deyapti. Bizlarga modda miqdorlari teng deb 8-chi misolda modda miqdorlari nu bir qalay qalay bo'lgani uchun q qo'yamiz. Nu qurg'oshin bo'lgani uchun q qilib qo'ying. Qalay va qurg'oshin ikki xil modda haqida gap ketyapti ekan. Xo'sh, endi aytyapti bo'lgan jismlarning massalari va hajmlarini taqqoslang deyapti ekan. Mana bu bizlarga ko'rinmay qolgan-ku. Ana shu ko'rinmay qolganda SN bu SN bu bizlarga qalay, qurg'oshin esa mana ko'rinmay qolgan ushbu qurg'oshinni belgilanishi PB. PB. Mana bu yerda PB. Mana ko'rinmay qolgan PB. SN bu. Qalay SN, qurg'oshin PB. Buni yozib ketsangiz ham bo'ladi, bu kimyoviy belgilanishi. Xo'p, endi bizlar bular PB, SN lar nimaligi haqida gaplashdik. Bular teng bo'lgandan keyin M qurg'oshin taqsim mu qurg'oshin yoki qalay bu qalay q qilganimiz. Mana qurg'oshin M qurg'oshin taqsim mu qurg'oshin deymiz. Bular nimadan keldi? Mana bu formula bor edi-yu M taqsim mu. Mana shu formulani bu yoqqa ham qo'ydik va bu yoqqa ham qo'yib tenglashtirdikda pastda. Xo'p, bu juda ham oddiy bo'lyapti hozir. Masalani taqqoslang deyapti. Xo'p, endi bizlar masalani taqqoslay olamiz. M qurg'osh qalay taqsim mu qalay joyiga 116,7 ni qo'yamiz. 116,7. Endi bu yerda savol tug'iladi, grammni kilogramga o'tmaymizmi? Yo'q. Chunki mana bu qurg'oshinda ham gram turibdi. Ikkalasi bir xil bo'lgani uchun o'tayotmang, shart emas. M qurg'oshin taqsim 207,2. 207,2 bo'lyapti va bu yerdan qaysi katta bo'layotgan bo'lsa o'shani bu yoqqa proporsiya qilib o'tkazib yuboramiz. Hozir 207,2 katta m qurg'oshin shunda tenglashadi. Bu 207,2 qalay bilan ko'payadi massasi bilan. Qalay massasi bilan ko'paysa 207,2 ko'paygan m qalay. Matematikangiz yaxshi bo'lishi kerak. Maxraj desa 116,7 qolyapti. Buni hisob kitob qiladigan bo'lsak ana buni. Bizga qaysi kattaligi, qancha kattaligi, qurg'oshinning massasi qancha, necha marta kattaligi hosil bo'lib qoladi. Xo'p, buni mana buni hisob kitob qilsak
bir butun 77 çıkıyken bunu bizler bir butun 7 deb olsak bo'ladi. Çünkü ben cevaplarda bir butun 7 ni beryapti, bir butun 77 ni emas. M qo'rg'oshin teng bir butun 7 ko'paygan m qalay. Demek bizler şunday xulosa ayta olamiz. Qo'rg'oshinni massasi qalayni massasidan 1.7 marta katta. Endi hajmga to'xtaladigan bo'lsak, buni ro qo'rg'oshin ko'paygan v qo'rg'oshin tenglik 1.7 ro qalay ko'paygan v qalay. Buni yuqorida nazariy qism sifatida mana bu yerda gaplashib o'tdik. Mana massani yoyilishi ro bor-ku, ana shunga qo'yib yuborayapmiz hozir. Bunu nazariy qismlarda ham siz bilan birgalikda gaplashganmiz. Endi bularni hisob-kitob qiladigan bo'lsak, qo'rg'oshin va qalayni zichliklari o'zi masalada beryapti. Mana qalayni zichligi 7300, qo'rg'oshin zichligi esa 11300. Joylashtiramiz. Qo'rg'oshin zichligi 11300 ko'paytirilgan va qo'rg'oshinning hajmi tenglik 1.7 ko'paygan 7300. Bu mana bugun joyiga qalayni zichligini qo'ydim va ko'paygan va qalay bo'lyapti. Buni bu yerga bo'lish qilib o'tkazib yuboradigan bo'lsak va qo'rg'oshin teng bo'la 1.7 ko'paygan 7300 bo'lingan 11300 ko'paygan va qalay bo'lyapti. Xo'p, shunda buni hisob kitob qiladigan bo'lsak, ana bu yerini qo'rg'oshinni va qalayni hajmlari orasida munosabat bizlarga hosil bo'lib qoladi. Xo'p, buni hisob kitob qiladigan bo'lsak, 1.9 bo'lib qoldi. Mana v qo'rg'oshin barobar 1.9 ko'paygan v qalay bo'lyapti. Bu 1.9 ni yaxlitlab hisoblaydigan bo'lsak, qo'rg'oshinni hajmi, buni matematikadan xabaringiz bo'lishi kerak, 5 dan katta bo'lsa bunga 1 qo'shadi, 0 ga 1 qo'shsak, xullas 1.1 v qalay desak bo'ladi. Endi bundan quyidagicha xulosa aytamiz. Demak, qo'rg'oshinni hajmi qalayni hajmidan 1.1 marta katta ekan. Variantlarga yuzlanamiz. Qo'rg'oshin katta chiqyapti ikkalasi ham. Demak, qo'rg'oshinni massasi, mana bu qo'rg'oshinni massasi, qo'rg'oshin jismining massasi, qo'rg'oshin jismining massasi 1.7 marta, hajmi 1.1 marta kichik deyapti. Kichik degani uchun ushbu javob bo'lmaydi. Qo'rg'oshin kattaroqda, qo'rg'oshin massasi jismning massasi 1.7 marta, hajmi esa 1.1 marta katta. Ana shu javob bo'ladi. A variant. Endi 9-chi savolga o'tamiz. 9-chi savol 100 mol simob normal sharoitda qancha hajmni egallaydi? Buni variantlarini ham hozir chiqaraman. Xo'sh, mana men variantlarini chiqardim. Normal sharoitda demak qancha hajmni egallaydi deyapti. Normal sharoitda buni hozir ishlab chiqaramiz nima bo'layotganini. Bizlarga mol deb newni beryapti. Bilasiz, newni birligi molda, u 100 mol ekan. 100 mol. Bu yerda zichligini ham beryapti. Zichligi ro 13600 ga tengligi aytilmoqda. Kilogram taqsim metr kub birligi haqida gaplashganmiz. 13600. Endi bizlarga aytayaptiki, u qancha hajmni egallaydi va uni toping deyapti. Va mana misol berilishda men sizga aytdim, miyu bu katta M0 desangiz ham bo'ladi. Bu nima desa, moliar massa edi. Mana hozir gapimga isbot, bu yerda miyu qilib beryapti. Demak, 200.5 gramni kilogramga o'tkazib qo'ying, chunki mana bu kilogramda berilmoqda. Shuning uchun kilogramga o'tkazamiz. 10 üstü minus 3 kilogram taqsim mol. Nazariy qismlarda bu haqda gaplashganmiz. Endi birinchi new barobar m taqsim mu dan bizlar birinchi massani topib olaylik. New ni joyiga 100 ekanligi berilyapti. Barobar m taqsim mu ni joyiga esa mana 200.5 10 üstü minus 3 ga teng ekan. 200.5 10 üstü minus 3. Xo'p, buni bu yoqqa proporsiya qilib yuboradigan bo'lsak, m teng 100 ni ko'paytirishimiz kerak ekan 200.5 10 üstü minus 3 ga. Bu yerda hozir simobni massasi kelib chiqyapti. M teng bu bitta virgulni bitta 0 siljitib qo'yadi. Shunda bu 2005 bo'lib qoladi. 2005 va 10 üstü mana bu esa 10 üstü minus 3 dan bu bittasi ketadi-da 10 üstü minus 2 qilib qo'yadi. Bu kilogramda kelib chiqyapti. M teng rovi formulaga ko'ra ro ni joyiga mana zichligi aytilyapti 13600 deb masala shartida, m ni joyiga esa 2005 ni joylaymizda hisob kitob qilamiz. 2005 10 üstü minus 2 tenglik ro ni joyiga esa ro bizlarga 13600.
va v bo'lyapti. Buni bu yoqqa bo'lishga o'tkizsak, v barobar buni mana bu virgulni chap tomonga ikkita surib 20 butun 100dan 5 ni bo'ling 13600 ga, shunda hajmi aniq kelib chiqadi. 20 butun 100dan 5 ni 13600 ga bo'lib olsak, bu 0 butun 10 mingdan 10147 desak ham bo'ladi. 10 mingdan emas, 100 mingdan bo'ldi bu chaqa. 100 mingdan 147. Shunda bu hozir bizaga metr kubda chiqdi-da, litrda so'rayapti. 1 litr 1000 litrga teng bo'lgan uchun buni 1000 ga ko'paytirib olsangiz litrga o'tkazib olgan bo'lasiz. 1000 ga ko'paytirsak 3 ta 0 raqam bu yerga siljish kerak. 1000 da 3 ta 0 bo'lgan uchun. Virgul ana shu yerdagi kelib to'xtaydi. 1.147 litrga teng ekanligi ma'lum bo'ladi. Ushbu javob 1.147 B variantda ekan. Men hozir keyingi savollarni ham chiqaraman. Birinchi mavzusida 60 dan ziyod misollar bor. Hozir bizlar 6 dan bir qismini yakun qildik-da. Ana endi davom etamiz. Birinchi ushbu 10-chi misolni ishlash bilan boshlab olsak, bismillah deb. Qarang, 10-chi misolda 10-chi misolni quyidagicha ishlaymiz. Bizaga aytayapti, 1 gram karbonat angidritda deyapti. 1 grammiz bu m teng 1 gramdan bizlar kilogramga o'tib olishimiz kerak. 10 üstü minus 3 kilogramga o'tdik. Karbonat angidrit SO2. Buni miyusini topish bizlarga aytilmagan, bemalol topsak bo'ladi. Miyusini topadigan bo'lsak, SO2 ni S12 ga teng. Odam bittasi esa kechirasizlar. Odam bittasi 16 ga teng. 16 odam 2 ta deyapti. Shuning uchun 16 ni 2 ga ko'paytirsangiz 32 bo'ladi. Qo'shib olsak mu kelib chiqadi. Shunda qo'shadigan bo'lsak 44 10 üstü minus 3 kilogram taqsim mol. Xo'p, bularni nazariy qismda gaplashganmiz. Bizlarga nechta molekula bor debdi? Karbonat angidritda qancha molekula bor debdi? Bu molekulalar sonini topish uchun n taqsim n Avogadro teng m taqsim mu. Yuqorida gaplashdik. Miyulan tenglashtirib yuborib, ya'ni modda miqdorlarini tenglashtirib yuborib, ushbu formulani hosil qilgan edik. N taqsim Avogadron joyiga 6 10 üstü 23 qo'yamiz. 10 üstü 23 tenglik m ni joyiga 10 üstü minus 3 qo'yamiz. Mu ni joyiga esa 44 10 üstü minus 3 qo'yamiz. Ana bu minus 3 larga ruxsat deb bersak, bu bo'ladi n barobar 6 10 üstü 23 taqsim 44. Bizlar bundan bitta 0 ni 6 ga bersak 60 10 üstü 22 bo'ladi. Maxrajda esa 44 bo'lyapti. 60 ni 44 ga bo'lsak bu zaps bo'lganmi-kana? Menimcha bo'ldi shekilli. Shunda buni hisob-kitob qilsak nima chiqadi? Ko'ramiz. Bundan natija 0.523 10 üstü minus 9 metr kub degan hajmi hosil bo'lar ekan. Endi bu hajmi hosil bo'lgandan keyin bizlar nima qilamiz? Bizlar massani bemalol topsak bo'ladi. Massa m teng ro va. Ro va orqali massani topadigan bo'lsak, xo'sh, ro 1000 ga teng, v imiz esa 0.523 10 üstü minus 9 ga teng. 1000 ga ko'paytirsak 523 10 üstü minus 9 ga teng bo'lib qoladi. Bu massasi kilogramda kelib chiqdi. Massa bor, suvni miyusini topish uchun suvni miyusi qanday topiladi? Suvni miyusi H2O. H dan bittasi 1 ga teng. Shundan 2 ta deyapti, shuning uchun 2. O ni bilamiz 16. Qo'shib yuboradigan bo'lsak miyusi kelib chiqadi 18 10 üstü minus 3. Minus 3 ga doim ko'paytirasiz. Kilogram taqsim mol. Mana hosil bo'ldi. Bularni nazariy darslarda biz gaplashganmiz. Xo'sh, ana endi biz mana bu formuladan n taqsim n Avogadro teng n taqsim mu formulasidan bu yerdan tomchidagi molekulalar sonini topib olamiz. Xo'p, ushbu savolda ishlashda n Avogadro joyiga 6 10 üstü 23 qo'yib ketaveraylik. N taqsim 6 10 üstü 23 massani joyiga 523 10 üstü minus 9. Bizlar mu ni joyiga 18 10 üstü minus 3 ni bildik. Bu ikkalasi qisqarsa bir yerda 3 bo'ladi. 523 3 ga bo'lib mana bu yoqqa plus bo'lib chiqadi degin minus 6 bo'lib qoladi. Shunda n barobar 523
bo'lingan 3 bo'ladi-da 10 üstü 23'den 10 üstü 23'den bu minus 6 bo'lib qolgani ayriladi. Şunda cevabımız çıkadı. Bo'l o'ra degan bo'lsak 174 bütün 10'dan 3 bo'lar ekan 10 üstü 23'den 6'ni ayiradigan bo'lsak 17'de. 17 ta. Variantlarga qaraymiz. 174 bütün 10'dan 3 10 üstü 17 ta bo'lyapti. Bize mana buni yana ishlov berishimiz kerak ekan. Eng teng 174 10 üstü 3 174 bütün 10'dan 3 10 üstü 17 bo'lyapti-ku. Buni bu yerga siljitamiz. İkita raqam. 1 bütün 100'dan 743 10 üstü. İkita siljitadigan bo'lsak, ikita siljitsak yana bunga qo'shiladi, chap tomonga siljitsak. Qo'shilgandan keyin 19 bo'ladi. 19 ta. Chunki misolda shunday javoblarda berilyapti. Buni endi bizlar 74 ni mana buni 6 10 üstü 23 oldik-ku, bu yerga ko'paytirishda. Yaxlitlab. Shuni hisobiga 6/100'dan 2 olganimizda va mana bu yerda p ni 3/100'dan 14 oldik. Buni yana orqasi bor. Yana kattaroq chiqadi-da. Xullas, mana buni yaxlitlaganimizda 1/100'dan 700 1/100'dan 75 chiqib qoladi. 10 üstü 19 ta. Aytishingiz mumkin 3 bu yerga qo'shmasa, o'zi tushib qolsa 74 bo'lmaydimi? Bizlar kichiklashtirib oldik-da qiymatlarni. 6/100'dan 2 ni 6 oldik, 3/100'dan 14 yana darish ketaveradi. O'shani 3/100'dan 14 oldik. Shuni hisobiga kichikroq chiqyapti. 0 butunlarga kichkina chiqyapti. Yaxlitlaganimizda mana javoblarimiz orasidan bizlar endi 1/100'dan 75 10 19 topishimiz kerak. 1/100'dan 75 10 19 mana D variantimizda ko'rsatilgan. Endi 12-chi savol ishlaymiz. Hozir ro'parasiga tushayotgani yo'q. Bunga e'tibor bermaysiz. Mana bu chiziq tortib ishlab ketaveraman. Endi 12-chi savol ishlaydigan bo'lsak, 12-chi savol molekulalar soni deyapti, ya'ni soni n soni 3 10 üstü 23 ta bo'lgan azotning massasini hisoblang deyapti. Massasi m ni topishimiz talab qilinyapti. Bizaga mu ni beryapti, azotni miusi 28 10 üstü minus 3 kilogram taqsim mol deb olyapmiz. Mana mu ni beryapti-da. Bu 28 10 üstü minus 3 deb olganimizga sabab 10 üstü minus 3 mana gramda kilogramga o'tkazishdan hosil bo'ldi. Massasini toping deyapti. Mana bu formulaga qo'yib, o'zingiz darsni hisoblab tashlaysiz. N taqsim n Avogadro. Hozir men sonlarni qo'yib beraman. M taqsim mu ni joyiga 28 10 üstü minus 3 teng n joyiga 3 10 darajasida 23 taqsim 6 10 darajasida 23 bular qisqara, mana bular qisqarsa 2 bular qisqarsa 14 bo'lar ekanda m teng 14 10 üstü minus 3. Bu kilogramda chiqdi, gramda bo'lsa mana gramga o'tib ketadi-da 14 gram bo'lib qoladi. 14 gram degan javob bo'lib qoladi. Hozir bizlarda ushbu 12-chi savolda gramda so'ragan uchun 14 ta o'zi bo'lar ekan. Men hisoblaysiz o'zingiz demoqchi edim, lekin qizishib ketdim. O'zim hisoblab qo'ydim. 13 endi. 13-chi savol. Massasi 135 gram bo'lgan alyuminiy buyumda qancha atom borligini toping debdi. Massasi m ni beryapti. 135 gram. Gram 10 üstü minus 3 kilogram bo'ladi. Buyumda qancha atom bor debdi. Atomlar sonini toping deyapti. Va mu ni alyuminiyning miusi 27 10 üstü minus 3 kilogram taqsim mol deb aytayapti. Buni topish uchun n taqsim n Avogadro teng m taqsim mu. Bundan yuqoridagi ham xuddi shunga o'xshash. Bu mustaqil o'zingiz ishlaysiz. Son qiymatlarini qo'yib, mana formulani yodlab qo'yishingiz kerak. Eng asosiy formula bo'lyapti. Endi 14. 14 ta nima deyilyapti? 14 ta 36 santimetr kub hajmidagi suvda nechta molekula bor debdi. Hajmini beryapti. 36 santimetr kub deyapti. Santi 10 üstü minus 2 ku, kubi bilan 10 üstü minus 6 bo'ladi. 36 10 üstü minus 6 metr kub bo'ladi. Ana endi suvning zichligini bilamiz. Ro bizlarga 1000 ga teng. 1000 kilogram taqsim metr kub. Endi qarang, nechta molekula bor debdi. Molekulalar sonini topishimiz kerak ekan. Mu ni beryapti 18 10 üstü minus 3 kilogram taqsim mol. Buni qaydan olyapman? Mana men bu yerda berilyapti. Savolda. N Avogadro sonini ham beryapti 6 10 üstü 23 ta 3 molning minus 1-inchisi. Xo'sh, chiziq tortib qo'yamiz. Xo'p, buni ishlash uchun yana mana bu m teng ro'vidan
avval massani topamiz. Birinchi massani topamiz. Mana ikkalani ko'paytirib, qiymatlarni ko'paytirib massani topib olganimizdan keyin n taqsim n kvadrat teng m taqsim mu. Mana bu yerda massani qiymati kelib chiqadi-ku. Ana shuni kelib chiqqan qiymatini bu yoqqa joylab yuboramizda n va n ni topib olamiz. Xuddi mana bu yerda ishlagan misollarimiz kabi. Mana shu yerlarda ishladik. Xo'p, bu sizga mustaqil qolyapti 15 endi. 15. Massasi 3 gram bo'lgan suv tomchisida nechta elektron bor debdi. Massasi m teng 3 gram deyapti. 3 gram bo'lgandan keyin kilogramga o'tkazib ketavering. 10 üstü minus 3 kilogram. Nechta elektron bor debdi. N elektronlar sonini so'rayapti. Elektronlar sonini topishda xo'p, buni siz suv degan uchun mu 18 10 üstü minus 3 buni yodlab qolavering. Kilogram taqsim mol. Suvda elektronlar soni qanday topiladi qarang. Hozir m taqsim mu teng n taqsim n avogadrodan siz suvdagi molekulalar sonini topasiz. Molekulalar sonini topgandan keyin elektronlar sonini topish uchun n elektronlar soni 10 karra molekulalar soni. Mana bu narsani qoida sifatida yozib keting. Buni nazariy darslarda albatta o'tganmiz. Buni topish desa yuqorida bir qancha misollar ishlatdik shunga o'xshash. Bu mustaqil bo'lyapti. Keyin bundan chiqqan n ni mana bu yerga keltirib 10 ga ko'paytirib yuborsangiz javobi chiqib qoladi. 16 savolga o'tyapman. 16 savolda aytyaptiki, berk idishda gaz molekulalar soni berk idish deyapti. Idishimiz berk. Idish berk. Shu yerda molekulalar soni 68 marta kamaydi deyapti. Oldin n ta bo'lsa, keyin esa keyin 68 marta kamaygan. Shu idishimiz endi keyingi holatda n taqsim 68 bo'lib qolgan. Keyingi holatda. Endi bizaga aytyaptiki, gazning massasi qanday o'zgaradi? Gazning massasi oldin m bo'lgan, keyin m2 qanday bo'lgan? Hozir bizlar mana bu n taqsim n avogadro teng m taqsim mu ni bilamiz. Bu yerda o'sha gazda molekulalar soni kamayib qolgani bilan mu o'zgarmaydi-da. Mu gazni suvmi suv. Misol yoki propan propan, metan metan, tamam. Molekulalar kamayib qolgan bilan metan propanga aylanib qolmaydi yoki bu boshqa gazga aylanib qolmaydi. Ya'ni mu o'zgarmaydi. N avogadro o'zgarmaydi. Bu yerda n o'zgaryapti faqat. M massa molekulalar soniga to'g'ri proporsional bo'lgani uchun 68 marta kamayadi degan javobni berishimiz kerak. 68 marta kamayadi. Soni kamaysa, molekulalar soni kamaysa, demak gazning massasi ham kamayadi. 68 marta kamayadi. Xo'p, endi 17 ga o'tamiz. 18 mg deyapti, qarang. 17 da milligram degani uchun bitta ehtiyotkor ishlashimiz kerak. 17-chi misolda m teng 17 gram, milligram. Milligram, milli 10 üstü minus 3, gram ham yana 10 üstü minus 3. Shunda 17 10 üstü minus 6 kilogram bo'ladi. Endi qarang, bu yerda 17 emas, 18 deyapti. Men 17 deb ketibman. 17-chi misol-ku bu. 18 da mana bu. 18 10 üstü minus 6 kilogramga o'tkazib oldik. Endi aytyapti, suv 6 sekundda bug'lansa deyapti. Mana shu suvimiz, mana shu miqdordagi suv, shu miqdordagi suv T teng 6 sekundda bug'lanib ketar ekan. Bug'lanib, yo'g'ib ketadi xullas. Bug'ga aylanib ketar ekan. Endi aytyapti, 1 sekundda suv sirtidan nechta molekulalar uchib chiqadi deyapti. 1 sekundda nechta molekula uchib chiqadi? T teng T2 teng 1 sekundda nechta molekula uchib chiqadi deb savol beryapti. Avogadro soni n avogadro 6 10 üstü 23 ga teng deb oling. N avogadro teng 6 10 üstü 23 molning minus birinchisi. Endi ushbu misol qanday ishlaymiz? Avvaliga mana shundan uchib chiqib ketayotgan molekulalar sonini topaylik. Nechta molekula 6 sekundda uchib chiqib ketyapti? Keyin proporsiya qilib yuboramiz. Ya'ni m taqsim mu teng n taqsim n avogadro. Biza mana m ni joyiga 18 10 üstü minus 6 qo'yishimiz kerak ekan mana. 18 10 üstü minus 6. Mu su uchun bilasiz 3, u ham 18 10 üstü minus 3 ga teng. Teng n taqsim n avogadro esa 6 10 üstü 23 ga teng. Hozir mana 18 deb javob berasiz. Mana bular qisqaradigan bo'lsa natijada n teng bu yoqqa proporsiya bo'lsa, qarang, 10 üstü minus 3 yoqqa plus 3 chiqadi-ku, minus 6 bilan hisoblashib minus 3 qoladi. 6 10 üstü 23 dan 3 ayrilib ketadi-da shunda. Buni matematikangiz juda zo'r bo'lishi kerak. 6 10 üstü 20 ta molekula uchib chiqib ketar ekan. Endi bu 6 sekundda. Demak, 6 sekundda
6 10 üstü 20 ta chiqib ketadigan bo'lsa, 20 ta chiqib ketadigan bo'lsa bug'lanib, mana 20 imiz qo'ngiroq bo'ldi. 10 üstü 20 ta. Shunda 1 sekundda nechta molekula chiqib ketadi, proporsiya qo'yaramiz. 6 ko'paygan x barobar 1 ni 6 ga ko'paytirsangiz 6 10 üstü 20 ta. Shunda 6 ga ruxsat bersangiz x teng 10 üstü 20 ta molekula uchib chiqishi ma'lum bo'lib qoladi. Javobimiz 6 10 üstü 20 ta. 6 10 üstü 20 ta o'zi. 10 üstü 20 ta. Ushbu javobimiz B variantda ko'rsatilgan. Xo'p, keyingi 18-chi savol ishlaymiz. 18-chi savolda aytayaptiki, bizlarga sig'imi 200 santimetr kub bo'lgan stakandagi suvda nechta molekula bor debdi. Hajmini beryapti suvda. Suvda hajmi B 200 santimetr kub deyapti. Santimetr kubdan metr kubga o'tkazib oling. 200 santi 10 üstü minus 2 kubi bilan 10 üstü minus 6 bo'ladi. Minus 6 metr kub bo'ladi. Endi keyingi qiladigan ishimiz nechta molekula bor deb n ni so'rayapti. Bizlar r ni bilamiz, minga teng. M ni topadigan bo'lsak, m ni topadigan bo'lsak, r v orqali r ni joyiga min qo'yamiz, v ni joyiga esa 200 10 üstü minus 6 ni qo'yamiz. Shunda bu 2 4 5 ta-ku 10 üstü minus 1 qoladi, minus 6 bilan. 5 dan 0 1 2 3 4 5 ta bu bilan hisoblasa 1 bitta qoladi-da. Bu yerda hozir shu kilogramda kelib chiqdi. 2 10 üstü minus 1 yoki bu 0,2 kilogram desangiz bo'ladi. Bundan xabaringiz bor. M taqsim mu teng n taqsim n Avogadro orqali m ni joyiga bizlar mana 0,2 ni joylashtiramiz. Mu suv uchun 18 10 üstü minus 3 ga tengligini bilasiz. N Avogadro joyiga 6 n Avogadro 6 10 üstü 23 ni qo'yib hisoblayvering. Molning minus 1-chisi. Shunda bu yoq qolgan mustaqil sizga o'zingiz bemalol topib ola olasiz. Hisob kitob qilish qoldi sizga. 19. 19 da aytayapti, 1 kilogram tuyingan va tuyinmagan simob va suv bug'larida qancha 1 kilogram tuyingan simob bor ekan va tuyinmagan suv bug'i bor ekan. Qancha molekula bor? Avogadro soni. Xo'sh, Avogadro sonini 6 10 üstü 23 simob bug'larining molar massasi shu suv bug'larniki mana shu deb oling debdi. Xo'sh, biz nima qilamiz? 1 kilogram deb massasi 2 simobda va suvda bir xil. Simob haqida gap ketyapti va suv haqida gap ketyapti. Ikkalasining ham massalari teng ekan birinchidan. Massalari teng va u nechiga teng desa, mana bizaga aytyapti 1 kilogram deyilyapti. 1 kilogramga teng ekan. Xo'p, endi aytyaptiki, Avogadro soni mana shunga teng deb oling. N Avogadro sonini 6 10 üstü 23 ga teng deb oling. Molning minus 1-chisi. Xo'p, endi aytyapti yana simob bug'larining molar massasi, ya'ni mu simob, ya'ni simob teng 0,102 mi? 0,12 ekan. Kilogram taqsim mol. 0,12 kilogram taqsim mol deb oling. Xo'p, suvnikini esa mu suv. Suvnikini bilasiz, 18 10 üstü minus 3 kilogram taqsim mol. A bu yerda boshqacha berilgan-ku, 0,1018 deyilgan-ku desangiz, mana minus 3 ni virgul sursangiz chap tomonga 3 ta raqam siljish kerak. Xuddi shuni o'zginasi bo'lib qoladi mana 1 2 3 ta raqam. Bundan matematikadan xabaringiz bor. Endi bizlarga aytayapti. Bug'larda qancha molekula bor debdi? Avval keling simob taysini topib olaylik. Simob uchun topaylik. Simob. Simob uchun n taqsim n Avogadro teng m taqsim mu orqali topamiz. Bu simob uchun. N simob taqsim buni o'rniga 6 10 üstü 23 va m ni joyiga 1 kilogram aytilyapti. Mu ni joyiga 0,2. Bu 1 taqsim 5 desangiz ham bo'ladi-da, 5 suratga chiqib ketadi-da xullas. N simob teng 6 10 üstü 23 bu 5 suratga chiqib ketgani uchun 5 ga ko'payadi. N simob teng 30 10 üstü 23 bo'ladi. Yoki bu 3 10 darajasida 24 desangiz ham bo'ladi. Mana simobniki kelib chiqdi. Endi suv uchun topamiz. Suv m suv taqsim n Avogadro joyiga 6 10 üstü 23 m 1 taqsim mamun joyiga 18 10 üstü minus demak 3 ga teng. Bu bilan mana bu qisqaradigan bo'lsa bu yerda 3 qoladi. N suv teng 1 taqsim 3 10 üstü 23 bo'ladi-da, u plus bo'lib chiqsa bor-ku, mana 23 bilan minus 3 qo'shilib ketadi-da, 26 ta bo'lib qoladi. Bundan bitta qarz olib beradigan bo'lsak, mana bunday qilib
Ondan bitta olib beradigan bo'lsak 10 taqsim 3 10 üstü 26 ta emas 25 ta bo'ladi. 10 da 3 ga bo'ladigan bo'lsak 3 butun 3 3 3 ketaveradi yoki n suv teng 3 butun 10 dan 3 10 üstü 25 ta desek bo'ladi. 3 butun 3 3 ketaveradi davrda. Bizlar yaxlitlab 3 butun 10 dan 3 desek bo'ladi. Endi 19-chi savolda variantlari bu yerda yo'q ekan. Hozir variantlarini ham chiqaraman. Shuni o'zida yo'qmi kana variantlari? Yo, bu bit bu bitta qolib ketibdi. Bu bitta qolib ketibdi. Xo'sh, endi chiqaramiz bu bitni. Xullas, variantlari mana bunday. Shu yerga yozib ketay. A variant 6 10 üstü 24. Xo'p, mana shunday variantlar berilgan. Nuqta virgul birinchisi simob uchun, ikkinchisi suv uchun. Bu simobdagi 3 10 üstü 24 chiqdi, suvdagi 3 butun 3 10 üstü 25 chiqdi. Xo'p, ushbu javob C variantda berilgan. Xo'p, buguncha mana shu yerda yakun qilamiz. Keyingi ikkinchi darsimizda yana davomini ko'rib boraveramiz.